Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz vatandoshlar, mashaalloh, ayni vaqt biz Qashqadaryo vohasi Koson tumani Yodgor qishlog'idamiz. Mana mashaalloh. Fazli akamiz xonadonlarida mana Allohning mo'jizasi, mana qo'ylari tuqqan Alloh deb arabiy mana xatda. Mashaalloh. Biz ko'rib juda ham taajjubga tushdik, azizlar. Ana Allohning borligi, barhaqligi, buni ko'rib, azizlar, mushohada qilishlik kerak. Vaqtida tarvuzlarda yoki chorva mollarida bunaqa holatlarni bo'lishligi, azizlar, Alloh subhanahu va taolo bandalarini tafakkur qilishlikka, har birlarimizda mana shundan bir ibrat olishlikka Alloh taolo mana sizni, bizni chaqiryapti. Mashaalloh. Mashaalloh. Mana Alloh o'zini borligini, barhaqligini mana o'zini chorva mollarida ham mana, azizlar, ko'rsak, arabiy xatda Alloh deb. Bu qo'yimiz har yili shunaqa tug'ar ekan. O'tgan yili ham mana shunaqa tuqqan, Fazil akamiz aytyapti. Bugun ham mana biz o'tayotib ko'rib qoldik. Mashaalloh. Alloh taolo har birlarimizni iymonda, islomda sabit qadam aylasin. Allohning o'zi bu xonadonga fayz barakotlarni, chorvalarga Alloh taolo o'zi barakot bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh.